bismillahir rohmanir rohim usmoniylar asri tarixi mavzusidan darsimiz davom etyapti bugun yigirma ikkinchi sentyabr ikki ming yigirma birinchi yil inshaalloh bugun vaqtimiz yetsa kitobimizni oxirgi mavzusi markaziy afrika davlatlarida islom tarqalishligi haqida bu davlatlar hozir chad davlati nijeriya davlati nijir boshqa nijeriya boshqa ikkalasi ham yani kameron davlati markaziy afrika jumhuriyati deb nomlanadi ana shu yani davlatlarga islom qanday kirib borgan va qanday qilib keyin nasroniylashtirgan ularn ko'pimiz ko'rganmiz videolarda tarqab yotadi afrikada so'yib yotishadiyu musulmonlarni ana o'shalarni shu fransiyani angliyani buyrug'i bilan ularga tobe bo'lgan afrikan davlatlar musulmonlarga nisbatan qiladi bu qatag'on mana shu usmoniylar asridan beri kelyapti u yerda qudratli mamlakatlar kichkina mamlakatlarni o'ziga bo'ysundirardi ya'ni o'sha afrikani o'zida ham tashqaridan emas masalan o'sha yerda sang'ay mamlakati bor edi eng katta mamlakatlardan qolgan kichkina mamlakatlarni o'ziga bo'ysundirardi shu mamlakatlardan birinchisi kanem mamlakati haqida kanim mintaqasi hozirgi chat ko'li afrika davlatidagi o'shaning shimolida joylashgan bu davlatga shimol tarafdan bir odam sayf degan bir oila bir yuz sakson uchinchi hijriy yillarda ko'chib keladida keyinchalik to'rt yuz saksoninchi ghijriy yillarda o'sha oilaning podshohi islomga kiradi da'vat bilan keyin ularni mamlakati chat ko'lining shimoliy tarafiga qarab yana kengayadi va tepadan tunis davlatiga tunis hokimlariga havsiylar bo'ladi o'sha paytlarda tunisda bular yordam beradi yoki bu oilaga tunisliklar yordam beradi a muhim tunisliklar bilan ikkalasi birlashib davlat boshqarishadi shu kanim mamlakati ya'ni chatkula atrofida keyin balola degan bir qavm yetti yuz sakson to'qqizinchi yillarda bu kanim mamlakatiga hujum qiladilar ikki taraf o'rtasida yigirma yil jang davom etib kanim mamlakatidan to'rtta podshoh qatl qilinadi oxiri shundan keyin bu mamlakat zaiflashib ketadi hokimlari borno davlatiga qochadilar afrikada bu ham va u yerda yangi bir mamlakatga asos soladilar burnuni o'sha podshohligini yiqitib o'rnini o'zlari egallaydilar keyinchalik bornu podshohi ali dunama degani bu to'qqiz yuz o'ninchi hijriy yillarga qadar hukmronlik qilgan mana shu usmoniylar asrini boshlariga qadar u o'sha anavni yurtini bosib olgan balola qabilasiga hujum qiladi ya'ni kanim mamlakatiga va ularga g'alaba qiladi va yana shunday qilib kanimga qaytib keladi bular ikkita mamlakat birlashadi ya'ni yuqoridagi bornu mamlakati bilan kanim mamlakati hammasini shu sayfning oilasi boshqaradi bu mamlakat uchinchi idris deb nomlangan idris alunu degan hokimning zamonida juda qudratga erishadi to'qqiz yuz yetmish to'qqizinchi ming o'ninchi hijriy yillarda hukmronlik qilgan bu podshoh bu mag'ribdagi saadiylar sultoni mansurning asrida yashagan edi o'sha xalifalikni e'lon qilgandi u mansur o'shanda mana shu bayat bergan unga mansurga shundan keyin mamlakat yanada kengaygan keyinchalik bu mamlakatni ichida yana ixtiloflar chiqib oila o'zaro taxtalashib shu bilan zaiflashib ketdi mamlakat keyin odamlar kanimdagi o'sha shayxlardan biri muhammad amin al kanumiy deganini chaqirib davlat ishlarini unga topshirdilar shu bilan sayf oilasi tugab ketadi bir ming ikki yuz yigirma beshinchi hijriy yillarda keyin shayx muhammad amin konumiyni ham hukmronligi zaiflashib ketadi uning o'g'li robih keladi yo o'g'li emas bu boshqa ekan robih keladi hukmronlikka keyinchalik esa borno mamlakatini o'zlariga oladilar bir ming uch yuz o'ninchi yilda keyin fransiya bosib keladi xullas bu yerda mana hozir shu hozirgi asrlarga yaqin yuz yil avvalgi paytlarda shu bilan e, fransiyani nufuzi ostiga o'tib ketadi fransuzlardan uchta hamla keladi bu yerga birinchisi general lamiy degani bu qatl qilinadi u bilan urushayotgan anavi robih amir ham konim mamlakatining hokimi u ham jangda jarohatlanadi shu jarohatdan keyin bir ming uch yuz o'n sakkizinchi yilda vafot etadi shu bilan fransuzlar bu mintaqaga kirib kelganlar robihdan keyin uning o'g'li fazulloh ibn robih keladi u otasidan keyin qolib jihodni davom ettirgan va ba'zi g'alabalar qiladi fransuzlarga ammo u ham oxiri ularni oldi mag'lub bo'ladi va qatl qilinadi bir ming uch yuz yigirma yettinchi yilda shu bilan keyin bu mamlakat tugaydi xullas yani. ikkinchi mamlakat vodday mamlakati chatkulining sharqida joylashgan bu ham bu yerga tanjur bir nomlik oila keladi beshinchi hijriy asrlarda banu hilol degan qabilalardan qochib kelishadi va shu mintaqaga hukmronlik qiladilar tanjur mintaqasi ya'ni xalqlari chatkurini atrofiga to o'ninchi asrlarga qadar hukmronlik qilishgan keyin bu xalq tanjur xalqi daju degan boshqa bir xalq bilan aralashib ketadilar shu ikki qabiladan yangi bir qabila vujudga keladi fur degan qabila o'sha qabila kuchayib keyin tanjurlarni bu mintaqadan haydab chiqaradi u mintaqa keyin darfur ya'ni furliklarning hovlisi degan shahar bilan nomlanadi hozirgacha shunaqangi shahar bor chat davlati bilan sudan davlatini chegaradosh qismida darfur degan mintaqa bor haligacha ularni o'zlaricha shu qabilalari yashaydi o'sha yerlarda keyin tanjur qabilasi bu darfur qabilasidan qochib ketadi g'arbga qarab va vaddoy mintaqasida yashab qoladilar o'ninchi asrlarda keyin u islom kirib boradi birinchi podshohi islomga kirgan abdulkarim degan kishi ming o'ttizinchi yillarda hukmmonlik qilgan undan keyin uning o'g'li urva bu imoratlar aksari islom bilan boshqarilgan shuning uchun o'rganyapmiz hozir biz buni ko'pchilik masalan usmoniylar asrida go'yoki faqat usmoniylar imperiyasi bo'lgan deb o'ylaydiku mana aksar afrika davlatlarini usmoniylar o'ziga bo'ysundira olmagan ularni hammasini o'zini imorati bo'lgan islomiy hukm bilan boshqarishgan ammo keyinchalik bu oila o'rtasida darfur oilasida ya'ni ixtilof chiqib ketadi oxiri fransuzlar bir podshohni boshqasiga qarshi gijgijlashib dastaklab bu oilani zaiflashtirib yuboradilar shu yerlarni hammasini egallaydilar uchinchi mamlakat mamlakatu bag'iyrmay degan mamlakat bu ham o'sha chat ko'lining janubida joylashgan islom o'ninchi asrlarda yetib borgan birinchi islomga kirgan hokimi sulton ibrohim keyinchalik sulton hoj muhammad mahmud amin zamonida bir ming ikki yuzinchi hijriy yillarda vafot etgan kishi bu juda kuchayadi mana shu davlat bag'irmiy davlati va islom hamma mintaqaga umumiy bo'ladi uni davlatida shariat bilan boshqaradi ya'ni keyinchalik lekin bu mamlakat vadday mamlakatiga qo'shilib ketadi bir ming ikki yuz yigirma birinchi yilda keyinchalik mana kanim mamlakatini podshohi yuqorida o'tganimiz shayx muhammad amin konimiy o'zining mamlakatiga qo'shib yoladi bu mamlakatni bir ming ikki yuz yigirma yettinchi yilda so'ngra yana mustaqil bo'lgan shu bilan yana quvvatlangan keyin vadday podshohi unga hujum qiladi bir ming ikki yuz sakson sakkizinchi yilda keyin amir robih uni o'ziga qo'shib oladi shu bilan keyin fransuzlar kirib keladi bir ming uch yuz o'n sakkizinchi yilda usmoniylar mana shu chatko'lining shimoligacha yetib keladilar ya'ni yuqori taraflarga qadar va u yerda qal'alar quradilar afrika tomonidan kelayotgan qaroqchi qabilalarni hujumlarini daf qilishlik uchun lekin undan uyog'iga o'tolmagan usmanla mana shu chat ko'lidan janubga ya'ni keyin amir robih yuqorida o'tilingan haligi nima davlatining adday davlatining hokimi qatl qilingach fransuzlar uning mamlakatini va chat ku'lini aksar qismini egallab oladilar aholi ularga qarshi chiqaveradi fransuzlar aholini xristianlashtirishlik oh, uchun maktab madrasa ochishadi do'xtirxonalar ochishadina chat kulini atrofida va bu maktablar va doktirxonalardan foydalanish uchun nasroniy bo'lishlikni shart qilib qo'yadi ana shundan aksar bu chatkul atrofidagi davlatlar nasoniylashib ketdi odamlar muhtoj davolanish kerak o'qish kerak iloji yo'q nasoniymiz degan bor ular keyin bolalarni olib maktabda nasroniylikni o'rgatgan fransuzlar mana shundan bezor bo'lgan musulmonlar keyin ularga qarshi chiqa boshladilar musulmonlarni yo'qotdi o'ldirdi qamadi keyin fransuzlar ko'rganki bu musulmonlarni yo'qotishdan ko'ra ularga mana shunaqangi fransuzlarga baroat fikrini berayotgan ulamolarni yo'qotish kerak kalavani uchi o'shalarda shuning uchun xalqni qo'rqitib qo'yish uchun va ulamolarni qo'rqitib saroymulalashtirishlik uchun shu mamlakatdagi bag'irmiy mamlakatiyani to'rt yuzta olimni chaqiradi fransuzlar sizlar bilan muzokara qilamiz deydi ulamolar ham endi o'sha paytlarda siyosat jihatdan sodda bo'lgan fransuzlarni haqiqatini yaxshi bilishmagan e tamkin keldi bizga deb borishgan ularni bir sahroga muzokaraga chaqiramiz mana yani shu davlatinglarni o'zinglarga bo'lib beramiz shariat tadbiq qilamiz deb chaqirib olib atrofdan shunday odamlar bilan o'rab olib shu darajada pastkashlik qiladiki fransuzlar bir ming uch yuz o'ttiz oltinchi yilda o'sha yerda kapkap mazbahasi bo'lib o'tadi ya'ni qatlomi kapkap deb nomlangan o'sha joyni nomiga hamma ana shu olimlarni bolta bilan o'ldirib yuborishadi hatto o'q otishga qizg'anishadi to'rt yuzta olim afrika davlatidan butun mintaqadan yig'ilgan bo'ladi ular o'qni qizg'anib ulardan qarang bolta bilan chopib chopib maydalab o'ldirishgan ularni kallalarini olib kelib shahar darvozalariga ilib qo'yishgan masjidlarni oldiga ilib qo'yishgan haloyiqni qo'rqitishlik uchun to'rt yuzta olim chiqishligini o'zi bilami endi katta olimlar kelgan bu yerda muzokara qilamiz deb bu rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonidagi haligi kofirlar bila bilan muzokaraga borayotgan qorilarni voqeasiga o'xshadida qorilarni shunaqa o'ldirib yuborihgan bo'ladiku fransiya kelib endi bizga hozir mana yigirma birinchi asrda diniy erkinlikdan vaz qilyapti yoki fikr erkinligidan rasululloh sollallohu alayhi vasallamni jurnalistlar karikatura qilishligi ularni b fikriy erkinligi ekan mana shu tarixlarni biz shuning uchun ham o'qiyapmiz igna bilan quduq qozgandek sabab shunaqa gaplarni gapirganda aldamang siz biz aldanmasligimiz mumkin bilamiz lekin sodda musulmonlar aldanadi u yerda deydi demokratiya endi shundaydi nima qilasan deydi demokratiya bo'lsa mana nima o'ldirib yubordi fransiyani o'zini tarixiga qarang hech fransiya bizga demokratiyadan aql o'rgatishga haqqi yo'q tarixi o'zi mana qop qora bo'lib yotdi nima qildi ulamolar unga alloh azizl hamidga Hamid ki, iymon keltirganlari uchungina o'ldirib yuborishdi ulamolarni abisha vodiysida ana shu bolta bilan chopib o'ldirildi ulamolar shu bu jangdan keyin ham jang ham emas endi bu, bu aldov xoinlik aholi baribir fransuzlarga taslim bo'lib qo'ymadi o'zi afrika xalqida bilamiz bir gapga kirmaslik xususiyati bor o'shalar endi tabiiy islomiy bo'lsa ular hech gapga kirmaydi haligacha shu ham qarang axborotlarda eshitasiz mana nijeriyada fransiyani paloncha askari o'ldi hali yam yuribdida fransuzlar o'sha yerlarda afrikani shu sumaliy mintaqalarida ko'p joylarda haligacha alqaydaga a'zo bir jihodiy jamoatlar bor yoki boshqa jihodiy jamoatlar faoliyat bo'lib yotdi xullas burkina faso mintaqalari yana boshqa joylarda aholi baribir fransuzlarga qarshi chiqdilar o'sha paytlarda mana sanusiylar bor di haligi umar muxtorni qabilasi o'shalar fransuzlarga keyin intihom olib qarshi chiqdilar yuzta ribot mintaqasi bor edi ularni shu chat ko'lining yonida fransuzlarga o'sha yerdan hujum qilardilar endi markaziy afrika davlati bo'lsa u yerlarda islom o'ninchi asrda tarqadi u sanusiy davatchilar orqali bu ham o'sha umar muxtorni qabilasi va keyin o'tgan darslarda o'tdik sudanda mahdiy chiqdi o'sha mahdiyning da'vatchilari mana shu markaziy afrika davlatlariga islomni tarqatdi shuning uchun ham aytdikku biz garchi uni o'sha mahdiylik davosi yolg'on bo'lsada u uchun o'zi javob beradi allohni oldida lekin ummatga xosatan o'sha afrika mintaqasidagi xalqlarga foydasi bo'lgan o'sha odamni mana shu ishlarni shar'an yomon qadran yaxshi ishlar deyiladi sharan bir odam chiqib yolg'ondan maxdiyman deyish yaxshi narsa emas lekin qadarda oxir roqibat o'shandi ham musulmonlarga foydasi bo'ladi chunki xalqlar islom yup bo'lib qolgan mana keyinchalik bir ming uch yuz yettinchi yillarda fransuzlar kirib keladi bu markaziy afrikaga ham ammo niger mintaqasi bo'lsa yani niger davlati bu afrikani markazidagi u yerda ham bir qancha imoratlar tashkil topgan tovariq imoratlari hausa imoratlari to'qqiz yuz yigirma birinchi yillarda bu imoratlar hammasi o'sha eng qudratli imorat bo'lmish sang'ay mamlakatiga bo'ysungan keyin bir ming uch yuzinchi yillarda bu mintaqaga inglizlar bosib keladi inglizlarni qo'mondoni de danham degani va yordamchisi labertimi shunaqangi bir, bir nomli odamlar e, britaniyadan bular afrikaga bosib keladilar avvalda nigeriya daryosida sayohatchi tarzda mintaqani o'rganadilar qarang keyin britaniya bilan fransiya bu yerda ikkalasi kelishib oladi bir ming uch yuz sakkizinchi yilda shu mintaqani bo'lib olamiz ikkalamiz deydi toki qabilalar biridan boshqasiga qarshi foydalanmasin bu ikkita davlatni fransiya bilan angliyani natijada niger davlati fransiyaga tushadi va shimoliy mintaqalar bo'lsa va boshqa joylar yana o'sha inglizlarga o'tadi ikki davlat birlashgandan keyin mustamlakatchilar har qanday qarshilikni yo'q qilib yuborishadi bir ming uch yuz qirq birinchi yilga borib fransuzlar tamomiy niger davlatini o'zlari hukm ostiga o'tkazishadi shuning uchun ham hozirgi kunda ham armiya boshqaradi o'sha davlatlarni va askarlar hammasi fransiyada britaniyada o'qib keladi ular qanaqa qilib bu musulmonlarga xiyonat qilishni o'rganib keladi u yerda ammo nijeriyaning shimoli bo'lsa u yerlarda hausa imorati bor edi dedik u kichkina mamlakatcha edi yettinchi asrlarda zohir bo'lgan o'shandan islom tarqalgan u yerlarda u yettita imoratdan tashkil topardi o'sha hausa imorati u imoratlarga o'sha imoratlarga asos solgan podshohlarni nomi qo'yilgandi birinchisi mana gubir imorati havsanning eng katta mamlakatlaridan sahroyi kabirgacha joylashgan mamlakat ya'ni mana afrikani markazida bu yerlar o'ta qurg'oqchilik yerlar shuning uchun u yerlarda yashayotgan aholi ham juda yam qo'pol aholi rahmllohni muqaddimat degan tarix kitoblari bor o'shanda aytganlar inson yashayotgan mintaqasi uni fel atvoriga ta'sir qiladi ana yani shu afrika xalqlarida qu'g'oqchilik g'achilik bo'lganligi uchun juda judayam qo'pol axloqsiz bo'lib ketishgan aksari mana bu buber bu, bu davlati ham shunaqangi qattiq qo'l odamlar edi shuning uchun ham boshqa imoratlarni o'zlariga bo'ysundirardi ular ammo u mamlakatni har tomondan musulmon mamlakatlar u'rab turardi yani, sharqiy tomondan sudan tepadan yana boshqa jazoirga o'xshagan davlatlar ana yani, shu sababdan islom baribir tarqadi unaq bir yovvoyi qabilalar bo'lsa ham haligi balgarskini yoniga qalampir ekib qo'ysangiz balgarskiy ham achchiq bo'lib qoladiyu ekin qarang yonida turgan ekindan tam oladi odam ham ana shunaqa baribir bular musulmonlardan ta'sirlanib islomga kira boshladi ikkinchisi duvro davlati bu ham o'sha hausa davlatiga bo'ysungan uchinchisi ronu davlati bularni hammasi o'qib o'tishimiz shart emas tafsilotdan shunchaki nomini aytib o'tyapmiz to'rtinchisi zariya davlati bu atlantika okeaniga qadar bo'lgan mintaqalarni o'z ichiga oladi islom fuloniylar davlati qoyin bo'lgandan keyin kirib kelgan bu yerga o'tamiz fuloniylar davlati nimaligini hali askiya muhammad degani bor edi to'qqiz yuz yigirma birinchi yillarda ana shu mintaqani o'ziga bo'ysundirdi bu mintaqa qul biznesi bilan talingan mintaqa yevropaliklar atlantika okeani orqali afrikani yani mana shu janubiga shu yerga kelib tushardida shu yerdan xalqlarni qul qilib olib ketib amerikaga yevropaga sotishardi shuning uchun ham sohilul aj mintaqasi bor mana uni yani yonida mana shu sohilul abid qullar sohili -e degan sohil bilan -e de nomlanib qolgan -e beshinchisi katsina shahari bu o'sha mamlakatlarga asos solgan podshohni xotini nomiga qo'yilgan hop bu mintaqalarga ham islom sakkizinchi hijriy asrlarda kirib keladi podshohi sarkin muhammad kavar degan islomga kiradi mali shahridan kelgan ulamolarni da da'vati bilan natijada bu shahar ilm markaziga aylanadi afrikani katta bir tolbilm yetishtirib chiqaradigan shaharlardan hisoblangan oltinchisi kanu davlati o'sha hausa davlatiga bo'ysungan bu mintaqada to'qqizinchi asrlarda ranfaiy degan oila hukmronlik qilardi birinchi islomga kirgani muhammad ranfu degan podshoh islomga kirgan va u odam masjidlar barpo qildi madrasalar qurdi oxiri sang'ay mamlakatiga bo'ysundi ammo ilm bilan tijorat bilan tarqalgan ya'ni rivojlangan davlat edi bu o'ninchi asrga kelib bu saltanatiga bo'ysunib ketdi bu mintaqalar oxiri keyin fuloniylar davlatiga o'tib ketadi uni o'tamiz dedik fuloniylar bu katsina mamlakati ilmda va islomga kirishda kanun mamlakati bilan musobaqalashardi ya'ni kim ko'p ulamo yetishtirib chiqarish toli ilm islomni tarqatishga xizmat qilishda mana shu ikkita kanun mamlakati bilan kasina mamlakati raqobatdosh edi mana demak shuncha millatlar bor qarang tarixda islomiy imoratlar shuning uchun ham haligi zaif bo'lsa ham aytdikku e, jannatni jannatda shu qoralarni nimasini o'rnini avval darslarda gapirgandik qoralardan to'ldiriladi deyilgan yani. kamtik joyi shuncha musulmon imoratlar va musulmon xalqlar o'tgan endishu yerda o'rniga kelganda bir narsani aytib ketishimiz kerak bir gap eshitdik bir mulla chiqib gapiribdi jannatda hurlarni holi bilol roziyallohu anhuni qoraligidan bo'lar ekan degan bir rivoyat bu hadis emas oyat emas hech qanaqangi keyin bu lekin ibn hazm h keltirgan narsa shunchaki bir isroiliyot tarzida keltirilgan isroilyot ham emas bizni ummat ichidagi voqea bu bir voqea tarzida keltirilgan ya'ni bir shunchaki deyilnadi qiziqarli gap tarzda keltirishgan rivoyat hadis yoki narsa emas al muhim demak jannatga ular oq bo'lib kiradi shu qoralar ham va o'sha hurlardagi hol shu mana shu qora musulmonlarni rangidan olib beriladi deyilgan ularni bir go'zal qilib turadigan holda ya'ni hol ham endi o'ziga yarasha bir chiroyli chiroy beradiku o'rnida bo'lsa agar yettinchisi biron mamlakati bu ham Şu hausa mamlakatiga tobe bo'lgan yana unga qo'shimcha yana kab mamlakatlari bor edi yurop degan nubi degan mamlakatlar bor edi nijeriya daryosini yonidai mamlakatlar bu mamlakatning podshohi jibril deb nomlanardi islomga kirgach xalqi unga qarshi qo'zg'olon qildi butparasti xalqi yevropa endi buni tabiiyki mamlakatlari dastaklagan va uni taxtdan olib tashlashdi budparastlar oxiri keyin fuloniylar davlatiga qo'shiladi o'n uchinchi bu ham yana zamfara degan davlatlar yavuriy degan davlatlar bor edi bular ham hammasi o'sha podshohlari islomga kirishi bilan islomga kirgan mana shu yavuri degan davlat podshohi islomga kiradi to'qqiz yuz sakson oltinchi yillarda va shu mamlakatlarda islomni tarqatadi keyin yana sulton sud degani bu mamlakatlardan podshoh buham bo'tparastlarga qattiq kurashib islomni tarqatgan afrika o'lkalarida shundan bilasizki rasululloh sollallohu alayhi vasallamni yonida yurgan sahobalar har bir millatga kelajak avlodda islomni tarqatishlikka asos bo'lib bergan masalan qoralarda islomni tarqatishligida bilon roziyallohu anhu asoschi hisoblanadi forsda islomni tarqatishlikda to xitoygacha salmon roziyallohu anhu rumda islomni tarqalishligida buyog'i mana atlantika okeanigacha suhaybir rumiy shunga o'xshagan sahobalar e, yamanda islom tarqalishligiga ansorlar e, va hokazo demak sahobalar qiyomatga qadar keladigan ummatni ummatni ular 'shu urug'i bo'lgan ular ildizi asosi yani, ana shu uchun olloh rasulini atrofida ularni to'plagan hammasi shular bilan faxrlanadi xohlagan afrika davlatiga borsangiz ha biz bilol roziyallohu anhu nimasidanmiz biz deb faxrlanishadi shu irqidanmiz deb keyin mana bo'rg degan davlat bor edi bu ham nijeriyani atrofida ha, banin degan mintaqalarni o'ziga bo'ysundirardi va asli bo'tparast di bular sehr ko'p edi ular internetlardan qarasanglar ko'rasizlar haligi nimani cho'pdan uz, tiklangan chog'dirchalarni o'zidan o'zi yugizib yotishadi bular sehr bilan ichida chi boqa yo'q yugurib yuradi chodirlar ana shunga o'xshagan sehrgarlar tarqagan mintaqa bu oxiri keyin fulaniylar amonida islom kirib keladi bu yerga fulaniylar davlatini o'tamizali yana g'orm degan davlatlar bor edi bu ham asli edi keyin fulaniylar davlati kelgandan keyin islomga kirdi yani bular endi mana fulaniylar davlati ke shuni o'tamiz bu davlatni asoschisi usmon ibn fudiy degan kishi haligi yoqda usmon g'oziy bor ediku usmoniylardan o'shalardan ilhomlanib bular o'zlariga davlat asos solgan fuloniylar davlati afrikada bu fulon degani arabcha nom emas o'zlarini shu islohlaridagi qabillarini nomlari fulan degan ar bir nom va keyin bular ham o'zlariga xilofat qilmoqchi bo'lgan afrika davlatlarida ko'p mintaqalarni o'ziga bo'ysundirishgan fulan fudiy deb nomlanadi buni fudiy aslida de faqih degani ilmlik odam bo'lgan uni dadasi faqih deyingan shuning uchun ham o'zi ham ilmlik odam bo'lgan bu usmonni va aslida haqiqiy ismi fudiyni muhammad bo'lgan demak buni o'sha usmon ibn muhammad deyiladi tarixda taqil degan shaharda afrikani guber degan mamlakatni atrofida de, tavallud topgan bu usmon bir ming bir yuz oltmish sakkizinchi hijriy yilda demak usmon g'oziydan keyin oradan bu yerda mana qancha vaqt o'tib ketdi yani qarang besh yuz yilga yaqin vaqt o'tyapti o'shanda mana tug'ildi bu va arab tilini dars qildi diniy ilmlarni o'rgandi otasidan otasi faqih inson edi o'zi ham ilmli inson bo'lib yetishgan va al jamoa degan harakatga asos soldi ya'ni ahli sunna al jamoa degandek qilib al jamoa degan tashkilot tuzdi va ko'p kichkina mamlakatlarni o'ziga bo'ysundira boshladi bubir kanu zamfaro kab katsina degan yuqoridagi mamlakatchalar ana shularni hammasini o'ziga bo'ysundirdi va boshqa xilma xil irqlarni ham hasiylar fuloniylar tavoriqlar zunujlar hammasi afrikadagi irqlar bular shularni o'ziga bo'ysundirdi bularni ba'zilari shundoq ham musulmon edi ba'zilari islomga kirdi ana shu usmondan keyin va u islomga da'vat qildi odamlarni bir ming bir yuz sakson sakkizinchi yillarda yoshi yigirma yosh edi unda yigirma yoshidan mana islomga xizmat qilishlikni boshlagan o'zi shunaqa bo'ladi bu haligi yana aytamiz shu ollohni so'zini bu iymoni yo'qlar sizni hech yengiltaylikka undanmasin degan ya'ni asabinizni buzmasin bular hamma zamonda qarasangiz islomga xizmat qilgan odamlar o'sha yoshligidan boshlagan bo'ladi xizmatini qirqqa kirganda qilish kerak degan gaplar hech qachon islohotchilarda uni topmaysiz to'g'ri payg'ambarlarga qirqqa kirganda vahiy kelgan ular payg'ambar axir tayyor keladi ularga biz payg'ambar emasmiz bizga vahiy kelmaydi faoliyat qilaman degan odam yoshligidan boshlash kerak xato qiladi to'g'ri to'g'ri bo'lib ketadi musulmon g'oziyni ham aytdik otasi ertuu g'oziy yoshligidan unga imoratni topshirib qo'ygan bu ham shunday bo'ldi yigirma yoshidan faoliyatini boshladi keyinchalik tabiiyki endi hasadgo'ylar boshqalar boladi xususan yosh bola bo'lgandan keyin unga jamiyat tomonidan adovat boshlandi bir ming ikki yuz o'n sakkizinchi yillarda keyin hijrat qilib chiqib ketdi u qot degan mintaqaga chiqib ketdi g'uber mamlakatida va u bilan uni ansorlari ham ketdi yoniga keyin o'sha hausa mamlakatlari yettita sakkizta mamlakat o'tdiku yuqoridagi hammasi mana shunga fulonilar davlatiga qarshi kurasha boshladi o'sha ular tashkil qilgan jamoatga g'ubir podshohi ularga tahdid qildi ya'ni hausa mamlakatlariga va ularga hamlalar uyushtirdi endi ular o'zini himoya qilishlik uchun hausa mamlakatlaridan bu qabilalar oxiri ana shu shayx usmonga uni o'zlariga amir qilib bayat berishdi işte. avval shunchaki bu da'vatchi edida shunchaki bir siyosiy faol edi endi amir bo'ldi oxiri ashayx usmon unga qiyinchiligu yengillikda bayrog'i ostida itoat qilib jang qilishga jihod qilishga bayat berishdi o'sha vaqtdan keyin u amiril mo'minin deb nomlana boshladi afrikadagi bu yoqda mana usmoniylar o'zlariga xalifalik tiklagan bo'lsa amiri mu'min deb bu yoqdan fuloniylar endi amirul mo'min deb o'zlariga bir imorat yoki xilofot tikladilar endi tabiiyki xilofot deb e'tirofga olinmagan imorat to'g'rogi aytganda bir ming ikki yuz o'n to'qqizinchi yillarda imorat bo'ldi bu keyin u o'zini qochib ketgan joyiga qaytib keldi usmon ohir mamlakatiga va o'sha yerda podshoh bo'lib qoldi boshqa mamlakatlar yo'qoldi va uning eng katta yordamchisi ukasi abdulloh edi o'rniga shu qoldi uni va keyin o'g'li muhammad bor edi do'stim umar kuma deganlar hammasi bular birgalikda davlatni de boshqarishdi bir 19. ming ikki yuz o'n to'qqizinchi yilda shayxga bayat berilgandan keyin jihod boshlandi budparast qabilalarga va davatchilar va shaharlarga kirib keldilar g'uber poytaxtining markaziy qismlariga o'sha yerlarda islomga da'vat qildilar odamlarni keyinchalik anavi hausa mamlakatlari yana urush qildi bu uh, fuloniylar davlatiga jamoat degan mana tashkilot tashkil qilindiddiku o'shanga hujum qilishdi u jamoatni yuqoridagi usmondan keyin ukasi abdulloh boshqardi abdulloh fudiy so'ngra qolgan hausa mamlakatlarini o'zlariga bo'ysundirdilar ular bornu mamlakatini adamava mamlakatlarini bo'ysundirdilar o'sha orada endi shayx usmon sukuta shahrini o'ziga poytaxt qildi bir ming ikki yuz o'ttizinchi hijriy yillarda keyin bir ming ikki yuz o'ttiz uchinchi yilda vafot etdi u undan keyin uni yuqoridagi demak ukasi uni bayroq' ostida amirlik qilib boshqargan ekanda abdullohudi undan keyin uning o'g'li qoldi usmondan keyin muhammad bilu degani u ham olim inson edi kitoblar yozgan hattoki va uning xilofati bir ming ikki yuz ellik uchinchi yilga qadar davom etdi ana shuning asrida ingliz sayyohlari klabertu yuqorida o'tganlarimiz sayyohdek bo'lib kelib bular bilan uchrashib mintaqani o'rganib ketishadi va keyin borib o'zi gapirib bergan mana dushman bo'lsa ham tan olib sultonni adolatini mintaqani qanday tinchlik bilan boshqarayotganligini yevropada odamlarga borib gapirib bergan sayyohlar inglizlarni keyin muhammad biludan keyin lekin davlat zaiflashib ketadi va inglizlar bu oilani ichiga parokandalik soladi shayx usmonni oilasini ichiga tabiiy ular bunday islom bilan tinchgina yashashn iziga qo'ymaydi hech qachon oilani ichida tabiiyki da'vogarlar bor taxtga o'shalarni ba'zisini ba'zisiga qarshi dastaklaydi inglizlar ui qabul qilganlari bo'ladi qabul qilmaganlari bo'ladi qabul qilgani bilan qabul qilmaganiga qarshi urush qiladi inglizlar aka ukalar qavm qarindosh bir biri bilan urushtiradilar oxiri keyin bularga g'alaba qiladi inglizlar va bir ming uch yuz o'n sakkizinchi yillarda inglizlar buni o'zini himoyasi ostiga ki kirganligini e'lon qilishadi ya'ni fuloniylar davlatini tamomiy o'ziga bo'ysundirishadi to'g'ri fuloniylardan o'sha hokimlar qo'yilnadi o'sha mintaqaga lekin qo'g'irchoq hokimlar bo'ladi ularni ingliz zobitlar boshqarib turardi mana shundan ko'ryapsiz hozir sizdan ana sodda musulmonlar xususan o'sha saroy mullalarni eshitib yuradigan musulmonlar mana shu davlatlarga bo'ysunib turgan muftiylar xilofotizga uni shariy xilofot deb fatvo bersagina shundagina u mo'tabar xilofot bo'lishi kerak deb aytishadi bu mintaqalardagi muftiylar bo'ysunib turgan davlatlar kimga ki bo'ysunib turar ekan hammasi yevropaga bo'ysunib turarkan ular o'zi shu mintaqalardagi xilofotlar imoratlarni yo'qotib bergan bo'lsa kelib keyin qo'g'irchoq qilib o'sha hokimlarni olib kelgan bo'lsa o'sha hokimlarni yoniga qo'g'irchoq qilib muftiylarni olib kelgan bo'lsa ular hech qachon bizga bir haqqoniy islomiy xilofot tiklanishligiga patvo bermaydi shuning uchun ham ko'pchilik aytadiku masalan davlat jamoat chiqib xilofotni e'lon qilganda ana shu masalan robitatul alamiya islomiy robita olamiy o'sha patvo bermaganmish uni xilofotligiga boshqa deydi biz o'shanda deyapmiz mana qarang bu davlani ya'ni xilofatida haqli deganimizda o'shanda chunki mana shu nimalar tashkilotlar bular hech qachon bulardan so'ralinmaydi degan ma'noda aytganmiz hech qachon bular haqqoniy xilofot chiqqan taqdirda mayli davlat xato qilibdi deylik xilofotida lekin endi haqqoniysi chiqsa ham bular hech qachon bad bermaydi mana shu robit kecha kunduzda qilgan ishini qarang nimada amerikada suv toshqini bo'lyapti suv toshqinida amerikaga ta'ziya izhor qilyapti o'ta qattiq xafaligimizni biz bildiramiz amerikadagi xalqqa biz hamdardmiz to'fonlardan zarar chekkan odamlarga deyaptida Anda, da da yani. Yani adım, de yani. bu yoqda yonida shu yondi shuani suriyada falastinda qancha musulmonlar ozoz chekib yotib churqitganligi yo'q ozor chekkanligiga biz hamdardmiz ham deb qo'ygan yordam berishni qo'ying demak bu robitalar u pato berish kerak deyotganiglar bular amerikani yevropani odamlari bular biz tomondagilar bo'lsa rusiyani xullas hech qachon shuning uchun bularni gapiga qaralinmaydi ulamolar pato bermagan yani. deb bunaqangi ulamolarni gapi to'g'ri chiqib qolgan taqdirda ham deyapmiz ular rabboniyligidan to'g'ri chiqmaydi u gohida kofirga moyligidan ham to'g'ri chiqib qolaveradi gapi gapini maqsad mana aytyapmizki hatto shu afrikada qo'yishmagan islomiy imoratlarga haligacha ham qo'ygan yo'q qarasangiz hammasida yevropani askarlari bor endi oxirgi mavzu kitobdagi afrikaning sharqidagi islomiy imoratlar haqida qayer afrikaning sharqi deganda mana saudiya bilan dengizda chegaradosh mintaqalar qizil dengiz bo'yi hind okeani bo'yi mintaqalari aritarya davlati bor tanzaniya davlati bor ya'ni efiopiya davlati bor tobuyog'i madakaskar orollariga qadar mana shu afrikani sharqiy qismlari deyiladi bu mintaqalarda asosan sohil mamlakatlarda islom tarqagan mana sumali o'sha yani alitariya shu yerlarda islom tarqalgan chunki ichkariga islom kirmaganini sababi undan ham u yoqda g'arbiy tomonlarda sharqdan o'tsangiz yana mamlakatlar borda hozir ammo bu yaqinda tashkil topgan mamlakatlar u paytlarda u yerlarda odamzot yashamasdi sabab u yerlar o'rmonlar va yovvoyi hayvonlar hukmronlik qilayotgan ya'ni jilovlanmagan afrika edi o'sha paytlarda islom odamzod bor joygagina kirib bordi bu Uh, afrika davlatlarini shimoliy mintaqalari usmoniylarga bo'ysunardi masalan sumal usmoniylar sumariyagacha yetib borishgan misr orqali bo'lsa ham hamusmoniylarga bog'lanishardi va bu mintaqalarni hammasida deyarli islom da'vat bilan tarqalgan va qo'shni qo'shni bo'lib yonma yonligidan bir biridan rang olib tarqagan yuqorida aytganimizdek qalampirni yoniga -like, balgarsa seksangiz achchiq bo'lib -like, qolganiga o'xshab u ham shu bitta davlat islomg kirgandan yonidagiga ta'sir qilgan un keyin yonidagisiga mana shunday bo'lib islom tarqalib ketgan lekin bular tarqoq edi bularda muammo shu ana shu tarqoqliklari sababdan islom imoratlar bu yerlarga avvalda portugaliya bosib keldi keyinchalik inglizlar fransuzlar bosib keladi birinchi bo'lib bu yerlarda zinj mamlakat tashkil topdi zinj degani o'sha qoralar degan to'rtinchi hijriy asrlarda bu tanzaniya davlatini janubidagi shaharlarda tashkil topdi va ular mozanbiq davlatida malaviy davlatida zambiya zimbaviya davlatlarida islomni tarqatdilar va qomar mamlakati bor afrikada o'sha yerlarda ham islom tarqadi hamma sohiliy mintaqaga islom yetib bordi xullas xullas lekin mana zaif edi bular va tarqoq edi uni ustiga keyin o'qish yozish ilm fan rivojlanmagan bu yerlarda keyin islomiy ilmlar ham to'g'ri talqin qilinmagan sufizm rivojlandi mana mana shu yuqorida aytganimiz usmon fudiy deganini aytdikku qanaqangi bir tavhiddagi yoki bir islomiy xilofatdagi odam bo'lgan ekan muro bugun uni qabriga borib sig'inib madad so'rab yuribdi odamlar afrika mamlakatlarida aksari o'sha sufizm tarqagan mana bu yerlarda ham shu ta'sirida portugallar bosib oldi portugallar bu yerga janubdan keldi ya'ni mana xaritani qarang tarixda bir xarita bilan o'rganish kerakda portugaliya qayerda portugaliya yevropani g'arbiy tomonida o'sha yerda atlantika okeanini bo'ydi atlantika okeanidan aylanib o'tib ular afrikani janubiga kelib janubidan mana shu sekin sharqiy afrikaga o'tishyapti madakaskar oroli orqalik shu yonidan ya'ni bu voqealar o'ninchi hijriy asrlarda bo'ldi ular zanjibor mintaqasini egalladilar to'qqiz yuz to'qqizinchi yillarda kalva mintaqasini to'qqiz yuz o'n birinchi yillarda va ana shu uchun keyin usmoniylar kelib chiqdida bu yoqdan mayda musulmonlarni bosib olyapti portugallar deb usmoniylar misrga kirib keldi keyin va ular qayerga kirib kelsa aholini o'ldirishardi shaharlarni buzishardi mol mulklarni talon torj qilishardi va ayollarni zo'rlashardi cho'ri qilib qul qilib olib ketishardi yevropaga oxiri keyin bularni yuzida hech kim turmagach usmoniylar shunga boshqosh bo'ldilar ular bilan janglarga keldilar usmoniylar va ummon davlatidan yag'rubiylar davlati boredi o'sha paytlarda ularni ham o'tdik tarixini ular keyin kirib keldilar shu mintaqaga natijada mana ummondan yag'rubiylar va bu buyoqdan usmoniylar birlashib portugallarga urush qildilar afrika davlatlarini va kofir davlatlardan inglizlar ham qo'shildilar portugallarga qarshi ular musulmonlarga xayrxohligidan emas siyosiy raqobatchi ekanidan inglizlarga portugallar va bu yoqdan forsda mana safoviylar davlati ular ham inglizlarni buyrug'i bilan portugallarga qarshi qo'shildi ular ham ammo ular e, nomiga ular jang qilardi faqat o'sha xalij mintaqalarida jang qilardi asosiy jangni usmoniylar bilan ummondagi yariiylar qilgan ular afrikani sharqiga kelib tushdilar aritariya davlatiga sumaliya davlatiga ya. yag'orubiylar oilasi keyin ummonda hukmronlik qildi shuning uchun ham mana shu tanzaniyada haligacha shu aksarini xalqini yag'orbiylar tashkil qiladi ummondan kelib qolgan xalqlar xalqlarya'ni oxiri portugallarni uyidan quvib chiqardilar keyin yag'rubiylar hokimi sulton ibn sayf ming to'qsoninchi yillarda vafot etgan bu kishi masqatni yani shu ummondagi portugallar qo'lidan qutqardi keyin uning o'g'li 1223 ming yillarda vafot etgan afrikadagi mimbasiya shahrini portugallar qo'llaridan qutqarib oldi shu bilan ular hammasini quvib chiqdilar ya'ni ummonliylar yoorubiylar ya portugallarni afrikadan haydadilar keyin 1154 yilga borib yorubiylar oilasini hukmronligi tugaydi keyin bu busaidiylar oilasi hukmronlikka keladi shulardan majid ibn said degan kishi busaidiylardan bu o'zini mamlakatini afrikani sharqidagi sohil bo'yida darosalom degan mintaqaga ko'chiradi shu bilan keyin afrikani yana markaziy qismlariga kirib boradi portugallar faqat sohilni egallagandi ichkariga kirmagan ular bu ularni siyosiy xatosi musulmonlarni foydasiga bo'lgan mana keyin mana shu bo saidiylar oilasidan e, majid ibn said to'g'ri qaror qabul qiladi portugallarni haydashlik uchun ichkaridan xalqni islomiylashtirish kerak markaziy afrikadan ya'ni shundan keyin ularni sohil bo'yiga qisib boradi portugallarni va bu reja poydo beradi ichkaridan musulmonlarni jihodga targ'ib qilib ana shu tanzaniya sohillarigacha portugallarni siqib borishadi majid said bir ming ikki yuz sakson yettinchi yilda vafot etgandan keyin uning ukasi qoladi barg'ush degani va u ham ummon bilan afrikani birlashtiradi asli ummondan kelganda bu bosaidiylar lekin keyinchalik zaiflashadi uning hukmi salibiylar ziyoda bo'ladi yana davlatda ularni nufuzi va yevropa davlatlari bu mintaqani bo'lib olishadi natijada olmoniya muzanbiqni atrofigacha bo'lgan janubiy mintaqalarni oladi tanjan tanjaniya deb nomlanadi yoki tanzaniya deb ya'ni o'sha mintaqalarni va inglizlar zanjibor mintaqalarini va shimoliy sohil mintaqalarini olishadi va fransuzlar ham yana shunga o'xshagan ba'zi mintaqalarn bo'y o'zlariga bo'lib olishadi keyin barg'ush vafot etgach bir ming uch yuz oltinchi yilda uning ukasi said abdulloh degani qoladi davlat uni zamonida yanada zaiflashadi va keyin rasmiy chegaralar bilan bo'lib olinadi uning davlati mana olmoniya birinchi jahon urushida mag'lub bo'lgach bir ming uch yuzot oltinchi yilda uni hukmronlik qilgan mintaqalari e, inglizlarga o'tib ketadi endi afrikani sharqiy mintaqalarini hammasini inglizlar olmonlari yerlarini ham egallab oladilar keyinchalik ammo shimoliy mintaqalar bo'lsa usmoniylarga tovbe bo'lib qoldi uni o'tdik muhammad ali keldi misrdan misrdan sudanga o'tdi sudandan yana u yog'i somali taraflarga o'g'illari nevaralari shularni oilasi borib egallagan keyin usmoniylar zaiflashib parchalangandan keyin bu yerda bir bo'shliq paydo bo'ldi hech kim hukmron emas usmoniylar hukmron bo'lgan afrika davlatlariga shundan keyin e, yana bu yerda e, mustaqil imoratlar tashkil bo'ldi oxiri usmoniylar bu yerni olmagandan keyin qizil dengiz bo'yidagi mintaqaga hammasiga mustaqillik berib beroaum keyin inglizlar bu yerlarni misrga olib beradi avvalda misr boshqaradi keyinchalik esa misrda ham uni haligi muhammad aliyning oilasini yiqitgandan keyin inglizlar bu mintaqalarni mustaqil davlatlarga aylantirib yuborishadi sohil bo'y mintaqalari natijada hozir bilgan davlatlarimiz tanzaniya va boshqanga o'xshagan davlatlar somaliya tashkil topadi ammo haligacha tinchigani yo'q sabab kofirlar borligi islom borligi urushga sabab bo'lmaydi shuni oling kofir islom mamlakatlariga burun suqishligi mana shu mintaqalarni tinchimasligiga sabab bo'ladi odamlar o'zicha o'ylaydida bunday qaraydi qarasa amerika tinch fransiya tinch germaniya tinch to'g'rimi islomiy mamlakatlarda qarasangiz afrikadami osiyodami arab o'lkalarimi urushdan bosh chiqmaydi o'ylaydida aqllilik qilib hamma janjalni sababi islom deb o'ylaydi hamma janjalni sababi ko'r ular kirib kelyapti bizni o'lkamizga tasavvur qilgin sen uyingda o'tirguvdin qo'shning bosib keldi senga qarab hamma janjalni sababi sen deyapti indamay o'tirasanmi shunda rozi bo'lib shu gapga ha menman hamma janjalni sababi chunki meni uyimda bu deb sensan hamma janjalni sababi meni uyimga bosib kelyapsan deysiz u ham shunga o'xshaydi islom emas janjal sababi kofirlar keyinchalik misr bilan habashlar o'rtasida urush bo'ladi misr mag'lub bo'ladi bu jangda bir ming ikki yuz to'qson oltinchi yilda uchta jangda mag'lub bo'ladi keyin shu yerlarga mustaqillik beraveradi misrliklar ham va katta davlatlar bu yerlarda boshqaruvda bo'lib olishadi va habashiston nasroniyligi uchun unga o'ziga mustaqillik berishadi ular kofirlarga zarari yo'qda ularni shu tarix yana takrorlanmoqchi bo'lyapti hozir efiopiya aksari xristian davlat va hozirgi prezidenti bosh vazirlari nomiga musulmon aksari xristian ota onalari ham xristian bo'lgan yoki bittasi otasi xristian onasi musliman vahkao shunga o'xshagan qorshiq shuning uchun hozir efiopiyadan oqib kelayotgan nil daryosini efiopiya u yerda bir dovon qurdi elektr tok ishlab chiqarishlik uchun saddi degan undan tabiiyki undan keyingi davlatlar zarar ko'ryapti sudan misr davlatlari bu yerda islomiy va solibiy urush boshlanishligini bu shabadasi bu yevropa efiopiyani dastaklayman de deyapti shuning uchun misr qo'rqmay misr tahdid qilsa ham efiopiya qo'rqmay o'sha davonni quryapti mana nil daryosini suvi kamayadi misrga borgan tunda misrni sakson foiz iqtisodi sinadi mana shundan de keyin deyilyapti chunki bu elektr toki va suv hammasi nil daryosiga bog'liq ekin tekinlar ishlab chiqarish sakson foiz nildan olinadi misrda sudanda ham xuddi shunday misr urushaman deyapti ba'zi davlatlar misrni quvvatlayman desa ba'zilari bu efiopiyani quvvatlayman deyapti mana shunga o'xshab musulmonlar bilan nasroniylarni o'sha bir daryo uchun urushtirilyapti bu hadislarda bashorat berib qo'yilgan o'zi u yoqda shomda furot daryosini suvi uchun urushilinadi bu yoqda nil suvi uchun urushiladi ho'p keyinchalik xullas mana fransiya bir ming ikki yuz to'qson to'qqizinchi yillarda jibutiga tushdi italiya assab shahrini egalladi va inglizlar ham xuddi shunday ba'zi mintaqalarni egalladilar keyinchalik italiya aritarya mintaqasini ham egallab oladi va habasiston mintaqasigacha o'tib boradi ho'p xullas yana taqsimlarn keltiribdir tushunarlik mana shu uchta davlat angliya fransiya italiya afrika davlatlarini hammasini sharqiy qismini bo'lib olishadi mana bu taqsimni musulmonlarni nafsiga judayam yomon ta'siri bo'ldi ya'ni ular bundan rozi bo'lishmadi demoqchi natijada muhammad ibn abdullah hasan mullo degani bu yevropa kofirlarga qarshi jihod e'lon qildi xalq ham shuni kutib o'tirgandi odamlar hammasi uning atrofiga qo'shilishdi va solibiylarni haydab chiqarishlik uchun jihod boshlandi Yıllarda, yi çıxıldı, yani gittin, seyden, boğul, bir ming uch yuz o'n yettinchi hijr yillarda bu odam o'zini sumanning mahdiysi deb e'lon qildi sudandan bitta mahdiy chiquvdi endi sumaldan ham bitta mahdiy chiqdi ana shunda qarang shunda bir to'xtaylikbita tarixga daxli yo'q bo'lsa ham aqidaga dahl bor tarixni o'rganishimizdan maqsad shu kofirlar tabiiyki o'sha mahdiylarga qarshi uni soxta mahdiy ekanligini tushuntiringlar odamlarga deb musulmon ulamolarni ishlatadi agar siz shunda ulamo bo'lsangiz ahmoq bo'lsangiz o'zizcha bidatga kurashyapman deb kofirga xizmat qilasiz tushunarlimi mana qarang hozir bizda bitta mahdiyman degan odam chiqsa tasavvur qiling musulmonlarga zarar teggani yo'q kofirlarga jihod qilyapti biz shunda o'tirib olib endi uni soxta mahdiy ekanligini fosh qilish bilan ovora bo'lmaymiz agar shunday qilsak deyapman biz bidatga qarshi kurashyapmiz to'g'ri lekin kimni foydasiga kufrni foydasiga qaysi zararliroq bizga bidatmi kufrmi va kimni tegirmoniga suv quyilyapti shuni ortidan kim xursand shundan garchi u bidatchiga qarshi kurashayotgan bo'lsak ham kim xursand undan kofir xursandmi demak bilingki siz kofirni xizmatini qilyapsiz bizni vazifamiz nima bo'ladi shunda buni bidatchi bo'lsa bu ham kofirga kurashar kurasharekan modomiki indamay turamiz kuashverin olloh zolim bilan zolimni halok qilsin qachonki bu kofirni dafqi bo'lsa endi musulmonlarga o'ta boshlasa dag'dag'as endi ishni boshlaymiz biz a bu endi o'zi bir bidatchi edi deymiz ana shuni tushunmagan har qanday toifa saroyga xizmat qiladi shulardan biri madhaiylar hozir qayerda jihodiy jamoa chiqsa bular noislomiy jihod qilyapti deb chiqadi aytaylik noislomiy bo'lgan taqdirda ham seni o'zingni podshohing islomiymi bular kofirlarga kofirlargatku Bir bir da, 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 de, oyuncağı, <laughs> yani bu yerda bir qiziq narsa borda ochiq o'yinni ko'rmaslikka olishadida zohiridan haqqoniy islomiylikni davo qilib chiqqan odamlarni kimlardir qo'lida o'yinchoq bo'lib yurganligini davo qilishadi nima degani bu masalan qarang aytyapmiz tarixni o'rganib saudiyami afrika davlatlaridagimi arab o'lkalaridagi hokimlar hammasi ochiq yuz foiz kofirlarni qo'lidagi o'yinchoq ammo o'sha yerdagi aksar bugungi kundagi qo'shni ulamo deyilganlar o'shalarga bo'ysunishimizni talab qilamiz bizdan demak o'yinchoq podshohga kofirni o'yiniga kirishligini talab qilyapti bizdan ular endi buni o deyapman bir jihodiy jamoat chiqsa zohiridan islomiylikni davo qilib chiqadi ular to'g'rimi ularni endi u kofirlarni qo'lidagi o'yinchoq deb da'vo qiladi ular holbuki o'zi o'yinchoq demoqchimiz mana mana tarix shunga dalil xullas aytmoqchi bo'lganim mana shu soxta mahdiylarga biz shunaqa paytda nog'orasiga o'ynab kofirlarni ularni yo'q qilishga patvo bermaymiz mana saudiyada juhayman otaybiy boshchiligida muhammad ismli odam u ham mahdiyman deb bayat berdiku odamlar unga o'sha kabani ichida qamalga oldi kabani soxta mahdiy edi u ham yani. saudiya nima qildi o'shanda birinchi bo'lib ulamolarni ishga soldi ulamolar patvo berdi bu soxta mahdiy dedi qoni halol dedi endi qarang kimni tegirmoniga suv qu'yildi shuni ortidan mayli o'sh soxta madiyi yoqotishni ortidan kimga zarar ekan o'sha soxta maddiy saudiylar inglizlarni yetalab kelgan bu yerga nima qilaylik deb ingliz askarlar haramni o'qqa tutgan demak bu oxir oqibat inglizlarni yuragini yani yorib yubordi u soxta mana shunaqa paytda de biz aytyapmiz nima qilish kerak indamay turish kerak biz maqtang demayapmiz uni indamay de turing qachon musulmonlarga zarar tega boshlasa keyin gapiriladi hozirgi jihodiy jamoatlarda ham mana shunaqa deymiz biz xavorij deydimi kimdir chiqib yoki bir boshqasini kofirlarni o'yini bilan kelyapti deydimi indamay turamiz kofirlarga zarar bersin keyin qachonki musulmonlarga zarar bera boshlasa endi aytamiz bu endi o'tib ketdi deymiz chegaradan chiqib ketdi xullas mana sumalni bahdiysi chiqdi va muqaddas jihod e'lon qildi odamlarga va o'zining jamoatiga darvishlar degan nom berdi chunki sufilar bo'lganda ular va natijada afrikani ichki mintaqalaridan ko'p qismini egalladi va yigirma yil hukmronlik qildi islom bilan boshqardi foydasi bo'ldimi mana soxta mahdiy bo'lsa ham odamlar har holda inglizdan ko'ra musulmon hukm ostida yashadi bir ming uch yuz o'ttiz yettinchi yilga qadar boshqardi keyin inglizlar uni qamalga oldi sohil tarafdan mana yana shu gap kimni demak bu yuboryapti kofirni kofirni qo'rqitgan narsa bizni qo'rqitmaslik kerak shuni ilb oling qo'rqitaversin kofirni va inglizlar sohil tomondan buni qamalga olishdi va to'rtta hamla keldi mahdiyga qarshi sumaldi mahdiysiga oxiri uni qo'lga olishdi tirikligicha va muhammad ibn abdulla hasan yuqoridagi to'rtta hamlada birinchi qutulib qoldi u deyapti keyin yana hamla jo'natdi inglizlar keyin oxirgi hamlada to'g'ri mag'lub bo'ldi u va ba'zi janglarda jarohatlani qo'lga olinmadi jarohatlandi debtik ular tiriklik qo'lga olmoqchi edi uni sabab nima uchun tiriklik qo'lga olmoqchi shu joydan ham qarangdi o'ldirib yuorsa bo'lmaydimi ular tiriklik qo'lga olib bu odamni qayta ishlamoqchi bo'lishgan bu mahdiy man chiqqandan keyin odamlar bo'ysundi unga to'g'rimi Fr nimalar fransuzlar italyan inglizlar hammasi bundan xavotirga tushyapti endi ularni o'ziga o'ziga ham uzge, bo'ysunadigan xalqlarni ham bo'ysundira yani. oladigan yani, odm kerakda shuning uchun mana shuni tiriklik qo'liga olishlikni istashdi u esa tiriklik qo'lga tushmadi jarohatlandi va ug'adiyan mintaqasiga qochib ketishga -ke majbur bo'ldi u yerga borib safini qaytadan tikladi ammo ko'pga bormasdan o'sha bir ming uch yuz o'ttiz sakkizinchi yilda jarohatidan keyin vafot etdi u uning askarlari undan keyin ham bir necha oy kofirlarga qarshi jihodni davom ettirdilar ammo oxirida bosh yo'qligi sababdan inglizlar e, somaliyani o'sha unga xos bo'lgan mintaqalarini egalladilar shu mahdiylarga xos bo'lgan mintaqalarni yoki o'sha inglizlar o'zlari fransiya yoki italiya bilan kelishgan holatda o'zlarigagina berilgan mintaqani egalladilar endi o'sha mahdiy qatl qilingandan keyin sumalda odamlarni ham tarozi qo'ldig'idan tushganda bu mahdiy emas ekan shuning uchun ham birdaniga qarang parchalanib ketdi uni davlati biz bu narsani chiqsin demaymiz bo'lsa demay o'tirsin deyapmiz musulmonlar bir qoida bor fiqdadn boshlanishiga ruxsat berilmasligi mumkin bir <laughs> ishlarni lekin bo'pib qo'ysa endi indamay o'tir <laughs> deyiladi shunga o'xshab mana aytyapmiz soxta mahdima deb chiqib bir <laughs> odam boshlanishiga biz ruxsat bermaymiz uni hech qachon mumkin emas deymiz bir <laughs> odam chiqib o'zini mahdiman deyishligi endi kofirga zarar berayotgan bo'lsa a o'tiriladi qarab chetda zararini bersin yo'q bo'lsa yo'q bo'lsin ammo italiya bo'lsa misva portini egalladi bu ham sha afrikada bir ming uch yuz uchinchi yilda keyin aritariyada assab portini egalladi shu port orqali keyin sumalga nufuzini yoya boshladi sumal sultonlari ubiya mejortin degan sultonlar boredi o'shalar bilan ittifoq tuzdi ularni himoya qilishlikni va'da berdi italiya bir ming uch yuz yettinchi yillarda ammo shunga qaramasdan ech kim mintaqaga kirib borolmadi bir ming uch yuz qirq beshinchi yildagina ya'ni qirq yillardan keyin kirib bordi yani sumaliyani ichki mintaqalariga oxiri somaliya davlatini to'liqligicha italiya o'ziga bo'ysundirdi shu bilan mana demak usmoniylar asri tugagunga qadar bo'lgan tarix tugadi mana shu yerda hamma mamlakatlarni bo'lib bo'lib alohida o'rganib chiqdik undan avval usmoniylarni o'zini tarixini o'rgandik alhamdulillah shu bilan islom tarixi kitobini sakkizinchi bo'limini yakunladik biz bu e, yakunlanishimiz asnosida demak hijriy bir ming uch yuz qirq ikkinchi yilga qadar bo'lgan tarixni yakunladik hozir biz milodiy bir ming to'qqiz yuz yigirma to'rtinchi yilga qadar bo'lgan tarixni ya'ni usmoniylar qulagan vaqti u bilan xulofotlar quladi shu bilan dedik butun yer yuzida islomiy imoratlar quladi shu bilan yangi zamon boshlandi uki mana hozirgi biz bilgan shu diktaturlik demokratlak yoki e sotsializm kapitalizm degan tushunchalar bilan davlatlar boshqarilyapti halikishi shu bir asr bo'ldi mana salkam shu bilan yashayapmiz şey endi esa keyingi mavzularda mana shu asrni hozirgi asrimiz shu asr yigirmanchi va yigirma birinchi asrga qadar bo'lgan tarixlarni o'rganamiz bu yerda bir, bir muammo bor bizda mahmud shokir shomlik bu tarixchi hozir shukishini kitobini o'qiyapmiz biz u kishi shomda aslida tug'ilgan saudiyada yashaganligi uchun shu ikkita davlatni hozirgi asri haqidagi kitobi yo'q tarixi yozib ketilindi mana lekin o'ninchi mujallat ya'ni o'n ikkinchi mujallat shom va suriya ya'ni saudiyani hozirgi tarixi haqida yigirmanchi yigirma birinchi asr tarixi haqida ana shu ikkita kitob yo'q hech qayerdan uni uni o'rniga boshqa bir kitoblar tarixlardan o'qishga harakat qilamiz topib nima uchun yo'q sabab aytdik hokimlar ruxsat bermagan bu kitobni chop qilishga chunki ularni basharasini ochib tashlagan yahudiylik ekanligini ularni asl nasl nasabi ko'pchiligini masalan suriyada hokimlarini fransuzlarga tobiyligini ularni bashor asad oilasini musulmon emasligi ular musayriylarni kofirligini ochib tashlagan oli savudni qanaqa qilib hozir sotilib ketganligini amerikaga britaniyanig imperiyasi qulagandan keyin amerikaga sotilib ketgan bular amerika bularni qanaqa boshqarishligini va ularni o'sha ulamolari ham atrofdagi kerak bo'lsa oli shayx muhammad ob oilasidan bo'lgan ulamolar amni davlat zobitiga aylanib ketgan hozir smbga aylanib ketgan ya'ni yaninevaralari navaralarini chavaralari ham kerak bo'lsa yani ana shunaqangi bir xoin odamlarga aylanib ketganligini ochib bergan shuning uchun ham bu chop qilinmagan bu kitob shayxni atrofidagi shogirdlar aytgan qo'l qo'lyozmalaridan o'qigan odamlar aytib bergan ya'ni endi baribir oydiq etak bilan yopib bo'lmaydi bu narsa hammaga ma'lum shuning uchun boshqa bir kitoblarni izlab ko'rib biz davom ettiramiz ammo undan avval shu yerda bir to'xtash qilamiz va e, kitobni to'qqizinchi juzi bor alhamdulillah o'sha to'qqizinchi şey juzida xilofot yiqilgandan keyin endi biz o'zi yana xilofotni tiklashimiz kerakku endi musulmonzda qanaqa bo'ladi o'zi islomiy hukmimiz bizda nimasi bilan hozirgi hukmlardan dusturiy hukmlardan ya'ni konstitutsion hukmlardan farq qiladi bizni davlatimiz ana shunga alohida bitta kitob yozganlar kitob to'qqizinchi mujallati o'shani qisqacha o'qib o'tamiz biz mafahim hukm islomiy degan kitob to'qqizinchi kitob tarixemas u islomiy hukumat haqida tushunchalar nimalardan tashkil topadi islomiy hukumat qanaqa boshqariladi bu juda yam kerak chunki odamlar hozir aytadi islom hozirgi asrga yaramaydi qonunlar yetarli emas islomda deydi ana shuni tushuntirib berganlar yetarli ekanligini va islomiy konstitutsiya tuzib berganlar o'shani biz odamlarga tanishtirish uchun inshaalloh keyingi darslardan kitobni to'qqizinchi mo'jallatidan davom ettiramiz i